Assalomu alaykum. Ushbu darsimizda ham Oracle'da sanalar bilan ishlovchi funksiyalar haqida gaplashda davom etamiz. Bundan avvalgi darsimizda sanalarda qanaqa qilib formatlash to'g'risida gaplashishni boshlagandik. Bugungi darsimizda avvalgi darsimizda davom etkizib qo'ysak. Uning uchun joriy sanani chiqarib ko'raylik. Sysdate from dual deb yozib yurgizib ko'raman. Bugun 29-iyun sanasida turibmiz ekan. Endi buni pastiga to carddan keladigan qiymatni yozamiz. To card o'zi aslida ikkita parametri bor edi. Avvalgi darsimizda o'rganishni boshladik. Birinchi parametriga sanani, ikkinchi parametriga uni qaysi formatda chiqarishni ko'rsatardik. Endi formatlarni birma-bir o'rganishga kirishsak. Format berayotgan vaqtimizda yozishimiz mumkin months deb. Natijani ko'raylik. June deyapti mana. Agar men months deb yozadigan bo'lsam, birinchi parametrdan kelayotgan sanani oyini to'liqligicha yozib berar ekan. Xohlasam month deb yozib qo'yishim ham mumkin. Oyda nomini avvalgi 3ta harfi javob bo'lib qaytayapti. Oydan tashqari kunni tartib raqami ham bo'ladi. Agar men chekka 2 marta D yozsam, oydagi kunni tartib raqamini oladi. 29-iyun bo'lgani uchun 29da oldi. Undan keyin kichkina harflarda TH deb yozsam, ingliz tilidagi 29-dan kelib chiqayotgan TH shunday qo'yib bo'ldi. Agar men shu joyga plus 2 yozsam, 2 kundan keyin 1-iyul keladi. 1-da ingliz tilida first'da oxirgi ST qo'shimchasi qo'shiladi. Shuning uchun 01dan keyin ST qo'yildi. 3 kun qo'shsam 2-iyul bo'ladi. 2-iyulda 02 dan keyin ingliz tilining o'zini qonuniyatida ND qo'yilishi kerak. Mana 02 ND qo'yilib chiqyapti. 4 kun qo'shadigan bo'lsam 3-sida RD qo'yilishi kerak. Mana 03 dan keyin RD qo'yiladi. Shunaqangi o'zini tartibi bor. Bizda misol uchun 1-chi, 2-chi, 3-chi deb ketaveramiz. Hammasiga ch qo'shimchasi qo'shilaveradi, lekin ingliz tilida unaqa emas. First, second, third, fourth bo'lib 4-chidan boshlab oxiriga TH qo'shilib ketaveradi. Hozir mana ushbu ko'rinishga tushirib ko'rsam 29-chida qolganida 4dan kattasida TH qo'yilyapti. Mana 9-4dan katta bo'lganligi uchun TH qo'yildi. Katta harflarda TH yozsam ham ahamiyati yo'q. Bundan oldingi natija bilan bir xil natija kelib chiqaveradi. Lekin biz D'ni bittasini katta, bittasini kichkinada yozib turib, kichkina harflarda bu yog'ini TH beramizmi yoki katta harflarda TH beramizmi ahamiyati yo'q. THlar endi kichkina harflarda yoziladi bu yog'iga. Yoki bo'lmasam D'ni ikkalasini ham kichkina harflarda yozib qo'ysam ham Ch qo'shimchasi kichkina harflarda yozilar ekan. Select deymizda endi birthday deb yozamiz. To card deb turib, birinchi parametriga yana birthday deb yozib olaylikda bu yog'iga o'zimiz bitta format yasaymiz. Months birinchi bo'lsin, undan keyin DDTH yozamiz, undan keyin yil deb yozib chiqarib bersin. Dualdan emas, birthday degan jadvalimizdan yozib chiqarib beradi. Birinchi qatordagi odamimiz 12 mayda tug'ilgan bo'lganligi uchun May 12TH 1976 deyapti. Undan keyingi odamimiz 23 avgustda tug'ilgan bo'lganligi uchun 1 avgust qo'ydi. Mana oyda nomini to'liq qo'yapti. Undan keyin 23 deyapti. RD qo'yildi. Shuning uchun ham ayta TH qo'yib bo'lganimiz hisobiga. Undan keyin 4 xonalikda yilni ko'rsatdi deganligimiz uchun 4 ta Y yozgan bo'lganligimiz uchun 1967 deb to'liq ko'rsatib berdi. Qolgan qatorlarni ham xuddi shu biz qo'ygan formatda chiqarib berdi. Agar biz formatimizni boshiga FM deb yozib qo'ysak, mana bu kelayotgan ko'pgina probellar yo'qolib ketadi. Ishlatib ko'rsak, ko'rdi mana. Endi ko'rsanglar, virgul oyga yopishib chiqyapti. Agar men FM deb yozmagan bo'lsam, virgul oyga yopishmayotgan edi. Boshiga FM deb yozib ko'rimni yurgizadigan bo'lsam, hozirgi probellar yo'q. Oyga probel yopishib chiqyapti. O'rtadagi bekarchi bo'sh joylar yo'qoladi. Xohlasak haftani kunini ham qo'yib qo'yishimiz mumkin. D deb yozib qo'ysak bo'ldi. Ko'ringmi yurgizsam haftani qaysi kunida tug'ilganini ham chiqarib beryapti. D'da hammasini kichkina harfda emas, D'sini katta bilan yozib chiqarsak, haftani kunida ham mana Sunday'da S kattada chiqyapti, Saturday'da S kattada chiqyapti. D'ni kichkinada qilsam hammasi kichkina harflarda chiqyapti bo'ldi. Formatlashda imkoniyati shunaqangi kengki, agar biz xohlasak bunga soatda ham, minutda ham qo'shib chiqarishimiz mumkin. Bunga bitta misol ko'raylik. Hozir mana davomiga bitta filtr qo'yib qo'yamiz. Uning uchun where first name Victoria bo'lganini chiqarib bergin deymiz. First name Victoria bo'lgan qator bor biz jadvalimizda. Endi formatni ozgina o'zgartiramiz. Ko'ringiz, endi yurgizib ko'raylik. Baby girl degani chaqaloq qiz degani. Baby girl Victoria, ya'ni kichkina qizi Victoria mayda 20-sida 1979-yilda soat 3:27 ertalabda dunyoga kelgan ekan. Ushbu format qanday edi-yu, biz qo'ygan format qanaqa bo'ldi. Endi bunga qarab turib, format zo'r bo'ldi-yu, sanani raqamlarda emas, so'z bilan yozganimizda zo'r bo'lardi-da degan fikr tug'ilib qolishi mumkin xayolimizda. Uni qilish uchun formatimizni o'zgartiramiz ekan. Yurgizib ko'rsak endi mana. Baby girl on 20 of May deyapti mana.
20 mayda tug'ilibdi. Endi DDSP deganimizdan keyin sal xatoroq chiqib qoldi. Davomiga TH degan qo'shib qo'ysak endi 20th of May degan yozuv chiqyapti mana. Juda to'g'ri chiqyapti. Chaqaloq qiz 20th of May 20 mayda 1979-yilda soat 3 dan 27 minut o'tganda ertalabda tug'ilgan ekan. Format qaranglar. Endi hamma ham ertalabda tug'ilavermaydi-ku. Hozir xuddi shu formatni bitta katta 1000 tali jadvalga tatbiq qo'yadigan bo'lsak, hammasi ertalabda tug'ildi degan yozuv chiqarib beraveradi bu. Ertalabda tug'ildimi yoki abetdan keyin tug'ildimi, bundan ahamiyati yo'q. Buni ham bizga to'g'rilab chiqarib ber deyishimiz ham mumkin. Uning uchun in the morning deb yozgan yozuvimizni o'chirib tashlaymizda, buni davomiga p.m. deb yozib qo'yamiz. Endi mana so'rovimizni yuritsak, umuman boshqa natija chiqyapti. 3:27 AM da tug'ildi deyapdi. Agar misol uchun abetdan keyingi 3:27 da tug'ilgan bo'lgan deydi, shu AM degan yozuv o'rniga PM ni chiqarib bergan bo'lardi. Formatlash to'g'risidagi boshqa narsalar haqida yana keyingi darsimizda gaplashib davom etamiz. Ushbu darsimizda gaplashmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Shu bilan keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.